Arzonchi bola. Ha, Tursunpo'lat. Bugun yaqasimi? Bugun yanada narxlarni arzonlatib beraman. O'tgan safargi videoda qo'ylar tugadi. Tugadi. Andijonli hoji akamiz oldilar. Hammasini bir joyga oldilar. Hammani bir tortarg'a ya. Ha, bir tortarga hammasini oldilar. Xudo xolasa obunachilar, havo bulut, yomg'ir yog'ib turibdi. Ha, Yana yangi yomg'ir partiya yog'ib keldi deb biz chaqirdilar. Xudo xolasa narxini o'ta sindirib berasizmi? Sindirib beraman narx. Bu safar ham tish yoshlaridan keldimi? Bozordan, eldan arzon qilib beraman. Xudo xolasa 500 minggacha arzon qilib beraman deb chaqirdingiz. Ha, Ammo arzon bo'ladi. arzon bo'ladi. Xudo xolasa bittadan tirs-tirs like bosib tursa, Like bosib turishsin. mingta Bomba obunachi video bo'lsak, bo'ladi. mingta. Mingta bo'lsa bitta qo'zi beramiz. Bitta To'g'ri, qo'zi emas, qo'zidan. bo'g'oz qo'yib bering bitta. Keyin mard bo'ng oxirigacha. Mingta bo'lsa eshitib turing. Ha. Bitta to'g'li qo'zi beramiz. Hop, 2000 ta bo'lsa bitta naq bo'g'oz qo'yib beramiz. Javob. Javob. Bobaraka otangga rahmat deb videoni xudo xolasa biz boshladik. Bosib bang'illatib yuborishaveradi bari. Ketdik-a, boshladik-a. Ketdik. Assalomu alaykum, assalomu alaykum Chorva olami kanalimiz hurmatli obunachilar, sizlar uchun yanada yaqin bo'lgan naq bo'g'oz so'liqlardan so'radilaring, biz olib keldik o'sha arzonchilar, optimchilar qo'rasiga yetib kelganmiz. Xudo xolasa Namangan viloyati, Namangan tumani o'sha arzonchilar va optimchilar qishlog'i xudo xolasa Tepaqo'rg'onga yetib keldik. Xudo xolasa o'sha arzonchi bolani qo'rasiga yetib keldik. Assalomu alaykum. Arzonchi bola. Po'lat keldi. Bugun narxni sindirib berasiz. Sindirib beraman. Xudo Obunachilar xolasa yotib olib ko'rib turishsin videoda. Xotirjam, ha? Ha. Bitta choyni damlab kelib olib, limon choy damlab kelib ko'rishsin obunachilarimiz. Babaraka, voy, akalar bittadan tirs-tirs like deb olsam, xudo xolasa bugun 2025-yil xudo xolasa 10-dekabr. Bugun 10 cheslamiz 10-dekabr. Chorshanba. Hafta kuniga chorshanba kuningiz hammamizga fayzli va barakali bo'lsin deya biz videolarimizni boshlab oldik. Xudo xolasa naq bo'g'ozlaridan kelib tarzonchi bolaga bittadan tirs-tirs. Bir qator ko'rsatib, Xudo xolasa mana taglari ham naq bo'lib qolgan. Xudo xolasa bo'g'oz qo'ydan so'radingizmi? Qarang boyliqlarini, jonivorni, mashalloh deb like bosib kanalimizda podpiskani ayamasdan kommentariyaga iliq fikrlardan yozib bildirib turing. Xudo xolasa biz boshladik. Ya bu yerda son nechta? Soni 20 bosh beydi. Soni 20 bosh. Xudo Kecha xolasa 8 bosh edi, bugun 20 bosh. Partiya partiya qilib chiqaraveramiz a. Qilib chiqaraveramiz. Bugunga necha partiya chiqadi bugunga? Bugunga 4 partiya videomiz chiqadi. 4 partiya qo'yimiz bor. Ha. Xudo xolasa bu yerda soni 20 ta bir pachka holatda mana. Yoshlari qanaqa bulardi? Yoshlari 6 taga olishaveradi. Standart 6 taga. Standart 6 taga. Ichida 4 tish, 2 tishlari ham bo'lsa kerak a. Endi bo'lishi mumkin, men ko'rganlarim ko'p 6 ta haligi bo'ldi. Lekin 8 Hammani 6 taga olishaversin a. 6 taga olishaversin bulardan. Ana. Narxinoma sindirib berasiz narxini. Arzon qilib beradi. Xudo xolasa kecha videoda ham arzon qo'ydingiz. Mana xudo xolasa qo'ylarimiz hammasi sotildi. Anjoli hoji akamiz olibdilar mana. Xudo xolasa endi bu qo'ylarni ham xudo xolasa telefon qilasizlar. Xudo xolasa chiroyli qilib, hayrini qilib dastavkalarini vodiy bo'ylab Toshkentgacha uyushtirib beraverasiz. Uyushtirib beraveramiz. Ammo hammasi naq bo'g'oz aka mana obunachilar hammasi Qorinlari ham qorin tashlab qo'ygan qo'ylardan. Mana qarang. Bo'ldi va boshqa gap so'z sig'maydi. Narxi dangalini gapiring. Narxinimi? Ha, 5,5 dan qilib beraman obunachilarimizga. 5,5 milliondan. Desam bo'lmaydi. Bo'lmaydi-da, O'zizga o'zizga. tushib beradi-da. Mard bo'ng. 5 milliondan qilib beraman obunachilarimizga olishsin 5 million. 5 milliondan a? Aniqmi? Taniq. 5 million. O'tib berasizmi 5 milliondan? Telefon qilishsa o'tib beraman. Yo, Telefonda o'tib shayda beraman. o'tasiz, shayda. Siz Tursunpo'lat, siz o'tasiz, o'tasiz deb qo'yapsiz. Telefon qilishyapti-da, yana boshqatdan tortishyapti-da. Buni ustiga ko'p qo'ymaymiz biz. Ha, bo'ldi, bitta tushunmayapti. chiroyli qilib o'tib berasiz-da. Mard bo'ngchi mana mard bo'ng. Bo'pti, 200 ming o'tib beraman. 200 mingdan. Lekin boshqa o'tib bera olmayman. Yo'q. Qo'ylar ham kichkina narsa emas. To'g'ri. Ko'rsating. Bular kichkina narsa emas qo'ylar. Ancha suyagi ham katta yirik qo'yiladi, ammo narxini jicha balandroq aytyapsiz-da biz obunachilarga. Zo'y Asliddin, siz bozordan 500 minggacha arzon qilib qo'yib beraman dedingiz. Ha, Mon qo'yib qo'l tas beraman. ushlangdi. 4 million 300 ming so'mdan pul sanashaman qo'ylaringizga. 4 million 300 ming so'mdan ancha tortib ketib qoladi qo'ylar. To'g'ri, qo'yangiz arzir ekan. Bozordan olsa ham bundoq qo'yiladi, 47-48 olishadi. Siz bozordan ham 500 minggacha arzon qilib beraman dedingiz. Mard bu bo'ldi, o'zingiz tushunchi mana. O'zimga ham bermagan. Ho, 4 million 800 ming deb turolmaysiz. 4 million 800 ming deb turolmaysiz. To'g'ri, mana obunachilar. Mingni olishsani. 4 million 800 ming demayman. Va bir telefonda ham tortishyapti. 50 ming yarashadimi sizga? Keng mana biz obunachilar ham bor. Bitta gapirishadi. 4,5 milliondan hamma bir joyga tortishadi. Dastlabki ham chiroyli qilib uyushtirib berasiz. Xursand bo'lib. Like, kommentni bosishganmi? Va like'ni bosishdi hoji akalar. Xudo xolasa kommentda iliq fikrlarni bildirib bosishyapti. 4,5 million so'mdan mon qo'yiladi. 20 ta hani bir joyga tortdim deyishadi. Tortishmasdan Baraka hani jo'nat bir aytasiz. partiyani deyishsa jo'nat. 4,5 milliondan chiqarib ber deyishadi, bo'ldi. Bo baraka mana bittadan tirs like'ni bosaverasizlar mana 4,5 million so'mdan. Xudo xolasa biz obunachilar, Xudo xolasa ancha arzon bo'ldi. Xudo xolasa bozordan ham maza qildim da Tursun Po'lat. Kommentlarni o'qib, Hamma iliq fikrlarni yozibdi. Haligi Xudo xolasa yo'q ekan. Bugun ham cho'tki qilib, Ichidan. Xudo xolasa chiroyli qilib fikrlardan bildirib turishadi. Xudo xolasa bu birinchi partiyamiz a. Birinchi partiya. Bu birinchi partiyamiz, Xudo xolasa endi ikkinchi partiyamizga o'taveramiz a. Ketdi mana. Mana akalar, ikkinchi partiyaga ham o'ta yirik sovliqlardan chiqaring deydigan obunachilarimizga ikkinchi partiyaga ham Xudo xolasa yetib keldik mana. Ikkinchi partiyani ham o'ta gigant dumbalik tagi ham mandi bo'lib bilinib qolgan qo'ylardan olib kelmay qo'ydilaring deydigan akalarimiz uchun mana yetib keldi. Aslidan bu yerda son nechta? Soni 15 bosh bu yerda. Soni 15 ta. 15 bosh. Xudo xolasa bular ham ketaveradi bir joyga. Bular ham ketaveradi. Bu ham bir pachkada. Bu ham bir pachka. Jup qilib chiqarganmiz. Partiya qilib sekin chiqaraveramiz. Bu ikkinchi partiyamizga Xudo xolasa tirs like bosing akalar mana. Xudo xolasa Zo'rlari bular. O'ta zo'rlaridan kelibdi mana. Yitlari ham bor, bo'g'ozligi ham naq. Bo'g'ozligi ham Xudo xolasa anaqa. Bo'g'ozligi ham naq bularni. Xudo xolasa bularni yosh oyliklari qanaqa? Yosh oyliklari 8 ta. 6 ta 8 taga olishaveradi. Bularni ham 6 ta 8 taga olishaveradi. Lekin 8 tasini ham ko'rdim. 8 taga ham. Bo'yin nechiga berasiz? Bo'yini 80 plyusga beraveraman. 80 plyus. Bo'pti, 75 plyus minusga olishsin mana. 75 mana plyus minusga olishadi. U yog'i obunachilarimizga bonusga ketaveradi. Balanti ham bor ichida. Lekin Ha, ichida- pasti ham bor. To'g'ri. 80 dan balanti ham bor, 80 dan pastrog'i ham bor ekan mana. 5 qo'l baravar emas deydi-yu arzonchi bola. Shunaqa. Xudo xolasa mana akalar, bu ikkinchi partiyamiz dangal narxini gapirim. Dangal narxini Bo'ldi. gapiraymi? 4,5 Dangal. milliondan qilib beraman bularni. O'zi bundan katta edi narxlar arzonchi bola. Hop, 4 Ular million 4,5 400 mingdan milliondan qilib beraman. tushadi. 100 mingdan tushib beraman. Bular yo'lida chiqarasiz. Dangal gapirim. 4 million 300 mingdan qilib beraman. Bo'ldi, boshqa gap sig'maydi. Boshqa gap Olishsin, sig'maydi. ha. 4 million 300 ming so'mni olishsin obunachilarimiz. 4 million 300 mingdan arzonchi bola, ammo to'g'ri, qo'y arziydi obunachilar, mana qo'y arziydi 4 million 300 mingdan ham arziydi-yu, ammo siz bozordan 400 ming 500 ming arzon qo'yaman deb qo'ygan Bundoq ham arzon Jayingiz qo'yyapman. bor sizni. Bermaydi bo'ldi. Bozorda bermaydi 4 million 300 ming so'mdan. Va keyin mana bir joyga tortishadi aslidan. Bir joyga tortishadi. Bir joyga tortishadi. Beraman. 4 milliondan qilib berasiz. Hamma ham bir joyga tortishadi. Yo'q, u pul. Va hoji akam qarab turibdilar sizni. Va oxirida bomba qilamiz deb qo'ydi. Bunaqa gap yo'q. Bitta hoji akaga ham sotdik, hammasini sotdik ichkarida. Bundan oldingi chiqargan videolarimiz Xudo xolasa kecha tushgandi, kechki dasturlarimizga bu Xudo xolasa hozir uzog'i 1 soat, 1,5 soatda videomiz ham tushadi. Va narxini gapiring siz. Bo'ldi, 4 million 200 mingdan qilib beraman. Hammasini olib. Bir joyga olishadi 4 million so'mdan. Mana. Andijongacha dastavka qilib berasiz. Bo'ldi, mana qarab turing. Men ham martqa martmanda obunachilaringiz ham mart ekanda. Ha. Chunki kecha telefonda shunday baraka qilganda bildim obunachilaringiz. Buni 42 dan eshitib turing. Ha. Bitta olishsa ham, 10 ta olishsa ham qilib beraman. Yo, 10 qarang bo'lmasam. Xo'sh, 4 million 100 ming so'mdan tanlab olishsin. 4 million so'mdan o'zingiz chiqarib berasiz 4 mana. million 200 ming so'mdan tanlab olishsin, eshitib turing. 4 milliondan men chiqarib beraman obunachilar. Yo, mo qarang. 4 milliondan, on qarang, 4 milliondan hammani optimini olishadi. 4 milliondan bersangiz, mana heyda soni 15 ta bo'lsa, 15 tahani 4 milliondan hammani bir joyga tortishadi. 4 million 100 mingdan tanlab olishadi ichidan. Baraka Obunachilaringiz xursand bo'lsin. Xolos, obunachilar o'ta arzon bo'ldi mana. Telefon qilib shoshilib qoling. Kechagilar ham mana kecha ham videomiz chiqishiga yo yarim soat Chiqishiga yo'q, ha. bo'lmasdan baraka bo'ldi. Telefon qilib bu sizlar haligindaqa sizlar deyishyapti. Nima PR mi yarmi deyishyapti. Bu hech qanaqa PR emas, obunachilar. Shoshilib qoling, obunachilar, mana. Tars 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 sotiladi. Bu ikkinchi partiyamiz, xudo xolasa uchinchi partiyamizga qanaqalari bor? Uchinchi partiyamizga bundan ham arzonlar. Bundan ham arzonlari. Ketdikmi, uchinchi partiyaga o'taveramiz? Obunachilar, mana xudo xolasa uchinchi partiyamizni ham olib chiqib oldik. Soni nechta, Arzonchi bola? Soni 6 dona. Soni 6 dona. Ozgina, sozgina deyishadi. Xudo xolasa. Mana shu partiya kechagi kuni bir kishiga baraka bo'ladi. Kecha baraka Ha. bo'ladi. Pullari aniq bo'lmay qolgan ekan. Ha. Qayta alik qildik, qaytarib oldik. Ularni ham yo'lda qilib, pullari yetmay qolgan ekan, qaytib oldik o'zimiz, lekin baraka bo'ladi. Lekin baraka bo'ladi. Ularni 4 million 400 ming so'mdan qo'yib beraverdim obunachilarim. He. 4 million 400 mingda aslida qanaqa qo'yib chiqaryapsiz? 4 million 300 mingdan Mart qo'yib bu. beraman, mana mart bo'ldim mana. 4 million 200 mingdan hamma ham bir joyga tortishadi. Bor Mana. aka, 6 tasi. Soni 6 dona, obunachilar, mana. Bemalol telefon qilib shoshilaverasizlar. Доставка xizmati vodiy bo'ylab Toshkentgacha Toshkentgacha berdim. Бесплатный ketaveradi kelishilgan narx ichida. Bularni yoshi qanaqa? Yosh 8 ta, standart bular. Yosh 8 ta. Bo'ylari nechiga beramiz? Bo'ylari 80 плюс минус ga olishyapti. 80 плюс минус ga olishaveradi mana. Xohlasa bulari ham bo'g'oz. Bo'g'oz, hammasi naq bo'g'oz. Tagi bilinib turibdi mana, obunachilar. Esa yana qo'ylarimiz bor, yana partiya bor bundan keyin. Partiyamiz bor, ha. Yana bir partiya bor. Bu uchinchi partiyamiz, xudo xolasa to'rtinchi partiyamizga o'taveramiz mana. Mana, obunachilar, u oxirgi partiyamiz, to'rtinchi partiya mana. Xudo xolasa bularni ham tagi bilinib, bunday bunday bo'lib qolgan variantida mana. Xolasa bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Bu oxirgi partiyamiz, o'zlari bu xaridor kelib qoldi, olib ketdilar mana. Xudo xolasa ishlari bitta ularni ham mana. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Narxi 3 million 600 ming so'mdan оптом iga bo'ladigan narxi ketaverar ekan. Ichida mana kattasidan ham bor. Ular ichi ham 8 ta, 8 taga olaverasizlar mana. Bo'g'ozligi aniq. Xohlasa kelib bemalol tevasida savdoni qilib baraka qila olsalaring bo'laveradi. Qo'ylarimiz Namanganda turibdi. To'rtinchi partiyamiz 3 million 600 ming so'mdan, soni 13 dona. Mana bo'g'ozligi hammasiniki naq. Yoshlari 8 tadan, bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Kanalimizga yangi obuna bo'lib, подписка ham bosib turasizlar mana. Bor.